Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli aziz obunachilar, musofirdagi yurtdoshlar. Mana navbatdagi darvozamizni olib kelib o'rnatib berdik. Bu darvozamiz Toshkent shahar Yangi Yashnobod tumaniga olib kelib o'rnatib berdik. Yangiobod deb orifman. Bu darvozamiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak, рефленка лист li darvozamiz, 1.3lik, стойка lari 8 ga 8, 1.7 стена da bo'ldi. Profillar 6 ga 4, 1.5 стена da bo'ldi. Ko'rishlaringiz mumkin, juda ideal holatda, juda ajoyib holatda глянцевый свет qilib berdik. Mana bunaqa joylariga tilla ranglarni surtab berdik. Замок larimiz har doimgidek Zuber замок, juda garantiyali замок dan bo'ldi. Xudo xohlasa, ochib yopishlar ko'ryapsizlar, juda yumshoq holatda bo'ldi. Tag qismlari sakkizlik швеллер dan bo'ldi. Bu darvozamizni o'rtacha variantda bo'ldi, narxi 750 000 so'mdan olib kelib o'rnatib berdik. Kichkina eshikchasi bor orqa tomonda, kichkina eshikchasini 11 million so'mga olib kelib o'rnatib berdik. Hozir mana orqa tomondan ko'rsatib o'tishga harakat qilib ko'ramiz. Orqa tomonlar juda tekis holatda bo'ladi. Qorong'iroq, shunday xafa bo'lmaysizlar, yomg'ir yog'yapti Toshkent shahrida. Mana orqalari ham tep tekis, xudo xohlasa, mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana bunaqa joylar центр замок dan bo'ladi, bitta qo'lda bemalol ochib yopilishi mumkin. Yomg'ir sabab ochib yopib ko'rsatolmayapmiz, ayrim kamchiliklarga rozi bo'lasizlar. Kimgaki shunday darvozalar qiziq bo'lsa, albatta kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishlaringizni so'raymiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, Allohga omonat bo'linglar.